Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari, kanalimizga xush kelibsiz. Ko'p sonli obunachilarimiz tarafdan 1 million. Bugun Zolotoy Karam to'g'risida ozgina ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Xususan Zolotoy Karam ilovasi orqali yuborilgan rublni, ya'ni O'zbekistonga rubl jo'natadigan bo'lsak, aynan o'sha rublni kartaga tushadimi yoki bank orqali oladimi degan savolga to'xtalib o'tamiz. Albatta, Zolotoy Karam ilovasi yordamida jo'natgan summamiz rubl ketmeydi. Bu yerda jo'natishda bizdan so'm so'raladi va o'zbek so'mida yuboriladi. Agarda 1000 rubl miqdorida jo'natmani amalga oshiradigan bo'lsak, 151515 so'm tashkil etadi va biz buni bank orqali olishimiz mumkin bo'ladi. O'zbekiston uskartlariga borib tushmaydi. Faqatgina bank orqali maxsus kod, ya'ni dollar qabul qilishda qanday bo'ladigan bo'lsa, ana shunday kod orqali bankdan olamiz. Bizni kuzatishda davom eting, kerakli ma'lumotlarni yetkazib boramiz.